Ustidan yursam, sinib ketadi. Mana bunaqa yurdim, bunday qilib yursam, bemalol yurib ketdi. Baquvvat ekan. O'g'lim aytdi, Mashalloh. ko'rgan ekan: "Opa, mana shunaqa qilaylik, zo'r ekan", dedida. Bu boshqa yoqda ham bor ekan. Keyin aytdimki, to'xtang, u yerda ham ko'ramiz, bu yerda ham ko'ramiz, lekin sizlarda ancha arzonroq ekan. Mashalloh. To'g'risi, borgandan keyin ancha kelishtirib berishdi. Birinchi ani po'keyni oldim tomga, keyin kechagida borib mana buni olib kelib, birpasda bitdi, lekin manga yoqdi. Man po'keylar sinib ketsa, ketsam, yo'q, sinmadi, yurar ekan, mana bemalol yurar ekansiz. Keyin deb tez bitar ekan, ham chiroyli, ham sim ishlatmadik, ham bitta ustani o'zi qildi. Mashalloh, zo'r. To'rtta, beshta usta ishlamadi. Tavsiya qilasizmi? Zo'r, zo'r narsa. Boshqa yoqda ham теплый pol qilganman, simga qildirgan edim. Aka, boshqalarga yetib borish uchun sizdan bitta layk tugmasini bosib qo'ysangiz, eng asosiysi, milliy mahsulotni qo'llab-quvvatlayotgan bo'lasiz. Biz yana ham narx arzonlashtirishga sababchi bo'layotgan bo'lasiz. Eng asosiysi, hammaga yetib borib, hamma foydali bo'lishiga sababchi bo'layotgan bo'lasiz. Hoziroq layk bosib qo'ying, aka. Keyin necha kvadrat tushdi? 100 kvadrat. 100 kvadrat qanchada bitdi? Bir kunda bitdi. Mashalloh. Bundan oldin ham теплый pol qilganman dedingiz. Qilgan. Necha kvadrat qildirgansiz? 180 kvadrat. 180 kvadrat qanchada bitgan? A, 4 kun, 5 kun. Nechta odam bilan bitgan? To'rtta odam. Bu nechta odam bilan bitdi? Bitta odam. Bitta odam bilan 100 kvadrat bir kunda. Bir kunda. Tezmi, sekinmi, aka? O'zingiz kommentariyada Oson. fikringizni qoldiring. Eng yaqin do'stiga tashlab qo'yish ham esdan chiqmasin. Asosiy santexniklarga, eng asosiysi, aka, sizni issiq sovug'ingizni o'ylayotganlardan yomon gumonda bo'lmaysiz. Va mana shunaqa foydali videolarni biz Universal Dekor profilida har doim berib boryapmiz.